Rost universitet bu. Talaba bo'lish orzusidagi yoshlarni 100% talaba bo'lishini kafolatlovchi kompaniya sanaladi. Rossiyaning va mustaqil davlatlar hamdo'stligi tashkilotining top 1000 talabaga kelgan oliygohlarida siz orzu qilgan mutaxassislikka ega bo'lishingizda sizga 100% kafolat beradigan kompaniya hisoblanadi. Ma'lumot uchun ekrandagi telefon raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Orzuingizdagi oliy ma'lumotga ega bo'ling. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfola. Rossiya hukumati rasman jahon hamjamiyatidan, xususan Birlashgan Millatlar tashkilotidan Ukrainadagi urushni yakunlab, Donetsk va Lugansk xalq respublikalari hududini tozalash uchun 2 hafta muhlat so'ragan. Yo'q, deya kommentariya yozishga kirishgan muxlislarimizga ha, deya aniq xabarlarni yetkazishni boshlaymiz. Bloomberg agentligining tasdiqlangan ma'lumotlariga ko'ra 10-iyun kuni Birlashgan Millatlar tashkilotidagi Rossiyaning doimiy elchisi Vasiliy Nebenzya mazkur tashkilot yig'ilishida so'zga chiqib, butun dunyodan 2 hafta Rossiya va Ukraina o'rtasidagi harbiy harakatlarga aralashmay turishni va 2 haftadan keyin ular ozod bo'lgan Donetsk va Lugansk xalq respublikalarini o'z ko'zlari bilan ko'rishini bildirgan. Bundan shunday xulosa qilish mumkinki, Rossiyaning Birlashgan Millatlar tashkilotidagi elchisi shu gapni katta minbardan turib aytdimi? Demak, Vladimir Putin armiyaga 2 hafta muddatda harbiy operatsiya deya nomlangan urushni yakunlashni topshirgan va bu urush, agar Vasiliy Nebenzyaga ishonadigan bo'lsak, 2 hafta ichida to'liq o'z yakuniga yetadi. Endi esa va nihoyat Amerika Qo'shma Shtatlari hukumatining Ukrainadagi maxfiy laboratoriyalarni tan olgani bilan bog'liq aniq fakt. Washington Post va undan keyin TASS RIA axborot agentliklarining xabar qilishicha 10-iyun kuni Pentagon matbuot kotibi John Kirby Pentagonning axborot byulletenini Oq uyga taqdim qilgan va aynan mazkur byulletenda Pentagonni, xususan Amerika Qo'shma Shtatlarini Ukraina hududida aniq sonlarda 46 ta maxfiy laboratoriyasi borligi, shuningdek, ushbu laboratoriyalarni Qo'shma Shtatlar hukumati Rossiyadan Ukrainani himoya qilish maqsadida barpo qilgani qayd etilgan. Pentagon matbuot kotibi John Kirby'ning bildirishicha esa, nimaymish Qo'shma Shtatlar hukumati bunday laboratoriyalarda faqat va faqat yuqumli kasalliklarni o'rgangan va ular hech qachon tinch aholida sinab ko'rilgan emas. Biroq Pentagonning bu byulletenidan keyin Qo'shma Shtatlar butun dunyo oldida xuddi shu maxfiy 46 ta laboratoriyalar bo'yicha javob berishiga to'g'ri keladi. Shu o'rinda Rossiya tashqi ishlar vaziri Sergey Lavrovni so'nggi bayonotini eslatib o'tsak, Lavrov 10-iyun kungi brifingda aytishiga ko'ra, Polsha Ukraina hududini o'ta faol tarzda o'zlashtirishni boshlagan. Eng qiziq tomoni shundaki, Ukraina hukumati tepasida o'tirganlar buni ko'rib bila turib, hech qanday harakat qilmayapti. Lavrovni taxminiga ko'ra, Vladimir Zelenskiy va Polsha prezidenti Andrzej Duda Ukraina yerlarining taqdirini allaqachon hal qilgan bo'lishi mumkin. Bundan tashqari Lavrov Donetsk xalq respublikasi oliy sudi tomonidan o'lim jazosiga hukm qilingan askarlarga berilgan jazoni o'zgartirish bo'yicha Britaniya hukumatining harakatini umuman aqlsizlik deb aytgan. Lavrovni ta'kidlashicha, kimga qanday jazo berish bu Donetsk xalq respublikasining ichki muammosi va mazkur respublikaning sud tizimiga Rossiya Federatsiyasi hech qachon aralashmaydi. Bundan xulosa shuki, bordi-yu Britaniya hukumati yashin tezligida o'lim jazosiga hukm qilingan yollangan askarlarni boshqa asirlar bilan almashtirish masalasini hal qilmasa, ular yaqin kunlar ichida Donbassda xalq oldida qatl qilinishi aniq. Birlashgan Millatlar tashkilotidagi Rossiya elchisi Vasiliy Nebenzyaning so'ragan muddati 2 haftadan keyin Ukraina urushi tugab, bu zamin aholisi ertalab portlagan snaryadlar ovoziga emas, borliqning tinchlik atalmish ne'mat sasiga uyg'onishini yaratgandan takror va takror so'rab, roligimizga xotima yesaymiz. Turfolam bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.